Assalomu alaykum, obunachilar. Obunachilar, videoni boshidan oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xolasa, Qirg'iziston Beshketni nasldor qo'chqorlari kelgan. Ya'ni maydasi ham bor, kattasi ham bor. Ya'ni bir yillik natijani Xudo xolasa sizlar uchun boshidan oxirigacha ma'lumotlarni beraman, obunachilar. Kanalga like bosib, obuna tugmachani bosib turinglar. Bir yildan beri boqayotib turgan qo'chqorlarni Xudo xolasa ulug'liqqa chiqarib beraman. Uni yoshlari ham bor, kattalari ham bor, obunachilar. Qani, ketdik. Ha, Xudo xolasa, mana birinchi partiyalarimizga Arashan, Edilboy g'o'zda Xudo xolasa bir yildan beri boqib yurgan qo'chqorlarimiz bular. Bularning soni 12 dona, 12 dona. Xudo xolasa 2 yoshga endi tishlarini chiqaryapti, to'liq 2 yoshga olaverasizlar. Soni 12 dona. Hammasi urug'liqqa, Xudo xolasa urug'liqqa ham, naslga, hamma yo'nalishga aytib beradigan qo'zi qo'chqorlar, obunachilar. Tozasini boqaman, zo'rini olaman. Qo'yda Xudo xolasa zo'rini qo'shaman degan obunachilar uchun mana maxsus video bo'lyapti, obunachilar. Bularni bo'ybastiga keladigan bo'lsak, bo'ybasti 90 dan 95 gacha olaverasizlar. Mana qo'zilarimiz. Buni Xudo xolasa partiyalarimiz ko'p, oxirigacha kuzatib tursalaring, Xudo xolasa buni yoshlari ham chiqadi, obunachilar. Mana. Mana yuzlari ham Xudo xolasa hamma tarafi kelishgan qo'zilarimiz, Xudo xolasa mana. Obunachilar, buni qisqacha qilamiz. Buni ma'lumotlarni tas-tas beriladi. Yedi ishda sog'lik salomatlik hamma joyga garantiyasi bor. Bu faqat hozir arpani o'zi bilan yotgan qo'y. Mana jonivorlar. Toza oq yuzlarida. Endi bular narxini tas-tas aytib qo'ya qolamiz, obunachilar. Buni narxi 1000 dollar, 1200 dollar unaqa yo'q. Оптом 12 tasini olaman deganga 8,5 million so'mdan, bir joyga bo'lsa 8,5 milliondan ketaveradi, obunachilar. Buni ichidan tanlab olishga bitta, ikkita olaman, bir donalab olaman degan obunachilar uchun 9 million so'mdan narxi, obunachilar. Mana. Oddiy jaydari qo'ydi narxida. 9 milliondan bitta ikkita tanlab olishga 9 million so'mdan, оптом iga 12 tasini, Fayzulla, olaman degan obunachilar uchun 8,5 million so'mdan beramiz. Tishini ham ochib qo'ying. Mana. Qo'zidan endi shakashini chiqaryapti. Mana oldi to'shlari, oyoq стойка lari, горбонос lar. Xudo xolasa hamma tarafi o'ta gigant kelib qo'ygan qo'chqorlarimiz, obunachilar. Mana. Mana jonivorlar. Mana yurulagan bitta laykni tarsillatib qo'yinglar, obunachi. Obuna tugmachani bosish esdan chiqmasin. O'zimizni boqib surlarni ham chiqarib beramiz, Xudo xolasa. Bu birinchi partiya. Qani, ketdik ikkinchi partiyalarga. Obunachilar, mana Xudo xolasa ikkinchi partiyalarimizga yaxshilari. Yoshligidan o'zim tarbiyalayman, Fayzullo, Xudo xolasa kelajak yoshlar qo'lida degan obunachilar uchun mana sariqlaridan, qoralaridan, hamma rangidan bor. Цвет i o'ta chiroylilardan. Mana bunaqa oq yuzlari, o'ta o'ta tiniqlaridan bor, obunachilar, mana. Dumbalar, разрез lar, oyoqlari, hamma taraf. Mana qo'chqorlarni qaranglar, ey. Mana obunachilar, mana quloq ширина si, uzunligi, hamma tarafiga bahosini berib qo'yinglar qo'yimizni mana. Ularni ham narxi o'ta arzon, obunachi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Like tirsillatib, bu kanal yangi, obunachilar. Obuna tugmachani bosib qo'yinglar. Bu kanalga faqat narxi arzonlari, qo'ydi zo'rlari chiqadi. Bu yerda soni Xudo xolasa 34 ta. 34 ta hammasi qo'chqor, yosh oyligi 7 oylik atrofidagi qo'chqor. Bo'y bastiga keladigan bo'lsak, bo'y basti 75 плюс минус ga beramiz, obunachilar. Xudo xolasa og'on odam yaxshi baraka topadigan qo'chqorlar. Yemga o'ta tayyaridan. Mana стойка larda qaranglar, obunachilar. Mana 78. Mana, mana jonivorlar. Oqidan deganga oqidan ham bor, obunachilar. Ey. Hamma rangidan chiqadi. Ko'rsatib qo'ying. Mana bu kalla boshlarni ko'rsatib qo'yinglar. Mana quloqlarini qaranglar. Buni ham bo'yi basti Xudo xolasa 80. Mana. Yemga tayyarini olaman degan obunachilar, Xudo xolasa telefon qilinglar. Bitta olsalaring ham, 10 ta olsalaring ham, 20 ta olsalaring ham sotiladi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi, obunachilar, 4,5 million, 46, 48 yo'q. Bitta aytiladi, bitta kesiladi, obunachilar. Sizlar uchun, mard obunachilar uchun narxi 4 million so'mdan bo'ladi. Soni 34, 34 tasini olgan obunachilar uchun 4 million so'mdan vodiy bo'lib Toshkentgacha бесплатно holatda uylaringga yetib boradi. Buni ichidan tanlab olishga savdosi bor, obunachilar. Mana. O'zini Xudo xolasa zo'rlaridan, yirik variantidan, obunachilar. Hozirda Qirg'iziston Bishkekniki. 7 ishda sog'lik salomatlik bir haftaga garantiyalari bor. Sarig'idan olasizlar, qorasidan olasizlar, hamma rangidan chiqarib beriladi. Tanlab olishga bitta, ikkita, beshta, o'ntaga tanlab olishga savdosi bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar ekran ostida bo'ladi buncha. Bu ikkinchi partiyalarimiz, Xudo xolasa. Akalar, Xudo xolasa sovliq olaman, Fayzullo, yaxshisidan, Xudo xolasa narxi arzonidan keladigan obunachilar uchun mana shularni tavsiya qilaveramiz. Qo'zilarimiz bular 4 yosh, 6 yosh, 2 yosh. 4 yosh, 6 yoshi bor bularni. Soni 14 ta. 7 ishda sog'lik salomatligiga bir hafta garantiyalari bor, ichida qo'chqor yurgan. Bunga garantiya, teri ostiga garantiyasi berilmaydi, obunachilar. Tas ma'lumotlar berilyapti. Bo'y-bastini telefon qilsangiz, o'lchab berilaveradi. Obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Narxi buni 5 million, 5,5 million yo'q, obunachilar. Narxi 4 million 800 ming so'm. Tanlab olish 5 million so'mdan, obunachi, tanlab olishga 5 million. Оптом 14 tasini, Fayzulla, oldim deganga 4 million 800 mingdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный holatda uylaringga kirib boradi, obunachilar. Shoshilamiz, shunaqa variantini doim arzon kayflar o'tkazmaslik uchun kanalga laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib turaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Keling, keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar.